Ommaviy axborot vositalari uchun material tayyorlashning o'ziga xosliklari. Assalomu alaykum. Hurmatli do'stlar, bugungi suhbatimiz davomida yuqorida aytilgan mavzuning ikkita muhim jihatiga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Bulardan birinchisi, tashkil etilgan tadbirlarga qarab ma'ruza matnini tayyorlash, ikkinchisi, shablon mavzularga, ya'ni navbatchi tadbirlarga muxbirlarni qiziqtirish, jalb etish. Nima uchun bu ikkita aspektga biz alohida e'tibor qaratishga qaror qildik? Chunki bugungi kunda O'zbekiston ommaviy axborot vositalarida yoki umuman dunyo media makonida bilamiz, axborotlar juda ham ko'p. Va uning ichida aynan bizni tashkilotimizni, bizni partiyamizni, bizni kompaniyamiz haqidagi informatsiyani odamlar topib o'qishi uchun va ulardan oldin bevosita muxbirlarni e'tiborini jalb etish uchun ancha mehnat qilishimizga to'g'ri keladi. Shu sababdan ham bu ikkita mavzuga, jihatga alohida e'tibor qaratishga harakat qilamiz. Demak, matn haqida. Matnda ommaviy axborot vositalari uchun tayyorlanayotgan tekstimizda albatta uni kirish qismiga juda ham katta e'tibor berishadi. Bu haqda suhbatimiz davomida yana bir marta to'xtalamiz. Texnik jihatda birinchi abzatsimiz 12 ta so'zdan iborat bo'lishi kerak. Undan ko'p bo'lishi mumkin emas. Nima uchun? Chunki agar undan ham ko'proq so'z bo'lsa, agar og'irlashib ketadigan bo'lsa, buni muxbirlar va muxbirdan keyin albatta o'quvchilarimiz unchalik yaxshi qabul qila olmasliklari mumkin. Ikkinchi masala bu yerda parazit so'zlardan qochish. Ya'ni filologlar tili bilan aytganda parazit so'zlar, ya'ni o'sha siqasi chiqqan so'zlar, iboralardan biz qochishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun, darvoqe, xususan, dar haqiqat, shunday yoki shunday bo'lsa kerak. Bu kabi so'zlardan iloji boricha qochishimiz to'g'ri bo'lar edi. Endi agar gazeta uchun intervyu beradigan bo'lsak, biz masalan ba'zan shunaqa holatlar bo'ladiki, ayniqsa hozirgi karantin paytida biz jurnalistlar bilan bevosita uchrasha olmasligimiz mumkin. Ulardan savollarini oldindan so'rashimiz mumkin, to'g'rimi? Ular savollarni bizga jo'natishadi va o'sha savollarni orasiga biz tabiiyki o'sha mos qilib tegishligicha javob berishga harakat qilamiz. Lekin ko'pincha biz o'sha intervyularimizda tabiiylikni yo'qotib qo'ygandekmiz. Kuzatishlarimiz shuni ko'rsatadi. O'sha shu narsaga, shu xatolikka yo'l qo'ymaslik uchun biz berayotgan intervyumizda ustidan o'qishimiz kerak. Ya'ni u yerda asosiy masala jonli muloqot ruhiyatini biz saqlab qolishimiz kerak. Ya'ni muxbirning savoliga masalan javob berayotganda xuddi go'yoki siz muxbir bilan jonli muloqot, yuzma-yuz ko'rishib, yonida o'tirib gaplashyapsiz. Vaholanki hozirgi sharoitda, ya'ni karantin sharoitida buning har doim ham imkoniyati bo'lmasligi mumkin. Endi agar matnimizda iqtibos ishlatadigan bo'lsak, ya'ni bironta boshqa bir siyosatchi, partiyadoshimiz yoki davlat rahbarlaridan kimnidir, masalan, vazirlik yoki davlat boshliqlarini gaplaridan iqtibos oladigan bo'lsak, albatta o'sha iqtibosni qayerdan olganimizga alohida e'tibor qaratishimiz kerak va uni buzmasdan boricha berishga harakat qilishimiz kerak. Har qanaqa matnni yozib bo'lganimizdan keyin uni ustidan ovoz chiqarmasdan o'qib chiqish tavsiya etiladi. Chunki agar biz ovoz chiqarmasdan o'qiydigan bo'lsak, matnimiz, o'zimiz yozgan matnni, uni qayerlarda o'sha ravonligi buzilgan joylarini tezda anglab olish mumkin. Va o'sha buzilgan joylarni, ravonligi buzilgan joylarini ustidan qaytadan ishlab, uni tekislab o'tishimiz mumkin bo'ladi. Yana bitta masala imloviy xatolar masalasi, bilasizmi? Biz ko'pincha ommaviy axborot vositalari, muxbirlar, o'sha hozir blogerlarga material berayotganimizda imloviy xatolarga uncha e'tibor bermaymiz. Nima uchun? Chunki o'ylaymizki, bizdan keyin o'qiydi-ku baribir muxbir, jurnalist o'qiydi-ku yoki bloger o'qiydi-ku. Agar u bu joyda xato bo'lsa, buni o'zi to'g'rilab qo'yadi deb ishonch bilan ularga masalan material beramiz. Vaholanki, jurnalistlarni ham, blogerlarni ham bizni qiladigan xatolarimizni to'g'rilab o'tirishga afsuski vaqtlari bo'lmasligi mumkin. Shu nuqtai nazardan bizni nomimizdan ketayotgan materialga o'zimiz oxirgacha mas'uliyatni bo'ynimizga olishimiz kerak va kichik detallarigacha, o'sha imloviy xatolarigacha e'tibor berib, uni ustida ishlashimiz kerak bo'ladi. Yana bitta masala murakkab so'zlardan qochishimiz kerak. Nima uchun? Chunki bugungi kunda bilasizlar, o'quvchilarimiz oddiy, sodda tildagi, ravon tilda yozilgan matnlarni xush ko'rib o'qishadi. Murakkabliklari o'shaning uchun
biz kutgan natijani bermasligi mumkin. Sodda tilda va oddiy o'quvchiga tushunarli tilda matn yozishga harakat qilishimiz kerak. Va bilamizki, o'zbek tili boshqa tillarga nisbatan sinonimlarga juda ham boy. Shu nuqtai nazardan har bitta so'zni ikkinchi marta ishlatishdan oldin uning sinonimi haqida biz tushunchaga ega bo'lsak, o'sha sinonimlarni berganimiz ma'qul. Bu matnimizni yanada o'qimishliroq va yanada jozibaliroq qilishi mumkin va o'quvchini g'ashiga tegmaydigan darajaga erishishimiz mumkin. Undan tashqari yana bitta kichik masala bor va muhim masala kichik bo'lsa ham, bu kishilarning, ya'ni insonlarning biz gap o'sha matnimizda aytayotgan, keltirayotgan kishilar va joylarning nomlari. Bu to'g'risida ham alohida to'xtalib o'tish ma'lumcha joiz, chunki kishilarning ismlari pasportda ko'pincha boshqacha bo'lishi mumkin, lekin ommaviy axborot vositalariga uzatayotganimizda albatta u o'zbekona yoki umumiy qabul qilingan qoidalarga mos bo'lishi kerak bo'ladi. Undan tashqari o'sha joylarning nomlari, toponimik nomlarni biz geografiyadan yaxshi o'rganganmiz, maktabda yoki oliy bilim yurtlarida. Shu nuqtai nazardan masalan, yangi mamlakat haqida yoki biz oldin matnimizda ishlatmagan mamlakat yoki joy nomlari bo'ladigan bo'lsa, uni albatta rasmiy manbalardan yoki ilmiy manbalardan yana bir marta tekshirib olsak foydadan xoli bo'lmaydi. Undan tashqari, hozirgi kunda bilamiz, ko'pchilik matnni qo'lda emas, birdaniga kompyuterda yozadi va kompyuterda yozayotgandan keyin uni bilasiz, Windowsda juda yaxshi odamni o'ziga jalb qiladigan, o'sha yozayotgan odamni o'ziga jalb qiladigan funksiyalari bor. Ya'ni ba'zan biz tagga chizib qo'yamiz, kursiv qilamiz, jirni qilamiz va hokazo. Ba'zan shunaqa bo'ladiki, 3 ta nuqta qo'yishimiz mumkin, undoq qo'yishimiz mumkin. Bilasizmi? Rasmiy vakil sifatida yoki partiya vakili, kompaniya vakili sifatida biz bu narsalarga sal o'zimizni cheklashimiz kerak. Nima uchun? Agar masalan ko'p nuqta qo'yadigan bo'lsak, ya'ni qaysi ma'noda? Buni yana davomini o'zingiz o'ylab toping deyish bu noto'g'ri. Chunki o'quvchini siz nima demoqchi ekanligingizni o'sha ko'p nuqtalardan qochib o'zingiz dadil fikringizni yoki gapingizni oxirigacha o'zingiz gapirganingiz ma'qul. Yoki o'sha chizib qo'yish, tekst matn so'zlarni tagidan chizib qo'yish yoki matnni bir joyini qoraytirib qo'yish ham biz kutgan natijani bermasligi mumkin. Endi umuman olib qaralganda o'sha ommaviy axborot vositalari uchun tayyorlanadigan har qanday matnda biz agar bir qolipga soladigan bo'lsak, nazariy jihatdan aytmoqchiman. Uni ko'pincha o'sha olimlarni gaplariga qaraganda, g'arbda ham o'zimizni tadqiqotchilarimiz ham ko'pincha buni teskari ihromga o'xshatishadi. Men qo'lda chizdim, uzr so'rayman. Ya'ni, demak, teskari to'ntarilgan ihrom birinchisini oladigan bo'lsak, bu yerda biz uchun o'sha biz ommaviy axborot vositalari uchun yetkazmoqchi bo'lgan birinchi navbatdagi axborotimizni bu yerda berishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni eng muhim jihatlarimiz shu yerda berishimiz kerak. Ikkinchisi esa 2 daraja, 3 darajadagi ma'lumotlarni oxirida bersak ham bo'ladi. Nima uchun shunday? Chunki biz aynan bizni materialimiz chiqadigan kuni ommaviy axborot vositasi o'sha gazeta bo'ladimi, hatto internet bo'ladimi, o'sha paytda ularda sal masalan joy kamroq bo'lishi mumkin yoki turli xil sabablar bo'lishi mumkin. Masalan, katta intervyu beramizdi, masalan aytamizki, muxbir menga kerak bo'lgan joyini bermabdi. Eng muhim bo'lmagan joylarni beribdi deb muxbirni yomonlashga kirishib ketamiz. Vaholanki, muxbir bizni sohamizni unchalik chuqur tushunmasligi mumkin va bu tabiiy. Undan hamma narsani professional darajada o'zimiz sohamizda tushunishini talab eta olmaymiz, chunki muxbir o'zining ishini qiladi, to'g'rimi? Bizni sohamizni yoritishga bizga yordam beradi. O'sha nuqtai nazardan biz har qanaqa matnda faqat kerakli joylarni berishimiz kerak. Ya'ni o'zbekcha aytadigan bo'lsak, suvni olib tashlab eng muhim joylarni berishimiz kerak bo'ladi. Endi jurnalistikada bilasizlar, oltin savollar bor. Buni ingliz tilida 5 W's and H deyishadi. O'zbek tilida demak, quyidagi savollarga aniq lo'nda javob berilgan bo'lishi kerak savol matnimizda. Ya'ni muxbirda ortiqcha savol qoldirmaslik maqsadida. Birinchisi kim, ikkinchisi nima, uchinchisi qachon, uchinchisi, to'rtinchisi qayerda, beshinchisi nimaga
va oxirgisi 6-si qanday qilib? Demak, bu savollarni biz to'liq qamrab olgan taqdirimizda muxbirni ham va muxbir orqali o'sha bizni auditoriyamizdagi o'quvchilarimiz ham bizni yetkazadigan xabarimizni to'liq tushunib olishlari mumkin. Endi biz har qanaqa materialni oldindan tayyorlashimiz mumkin va bu tabiiy, oldindan tayyorgarlik ko'rishimiz kerak va o'sha tadbirni turiga qarab biz material tayyorlashimiz masalan o'rinli bo'ladi. Bular nimalardan iborat? Masalan, matbuot anjumani. Hozirgi kunda masalan onlayn matbuot anjumaniga tayyorgarlik ko'rayotgan bo'lishimiz mumkin. Karantin paytida. Buning uchun albatta biz kengroq ma'lumotlar topishimiz mumkin. Chunki kengaytirilgan matbuot anjumanida jurnalistlardan yoki blogerlardan yoki boshqalardan bizga savol kelib tushishi mumkin va u savollarga joyini o'zida biz to'liq javob qaytarishimiz kerak. Briefing albatta u qisqaroq bo'ladi. O'zi brief o'sha inglizcha so'zdan olingan. Buni mandan ham yaxshi bilasizlar. Ya'ni qisqacha axborot yetkazish. U yerda asosiy ma'lumotni yetkazish bilan biz cheklanishimiz mumkin, ya'ni savol olmasligimiz mumkin. Lekin buni ham qiyin tomoni bor. Demak, o'sha qisqagina ma'lumot berayotgan ma'lumotimiz ichida savolga o'rin qoldirmasligimiz kerak. Shuning uchun briefingga tayyorlanish jarayonida biz o'sha chiqib ommaviy axborot vositalarini oldida beradigan axborotimizda bu narsaga alohida e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni aytadigan gapimizni batafsil gapirishimizga to'g'ri keladi. Va uchinchisi bu press turlar. Menimcha hozirgi karantin sharoitida press turlar kam o'tkazilsa kerak. Nimaga? Chunki bu yana o'sha muxbirlarni ham, o'zimizni ham va qolaversa aholining sog'ligi bilan bog'liq, xavfsizligi bilan bog'liq jarayon. Shu nuqtai nazardan press turlar menimcha kam o'tkaziladi. Ya'ni voqea joyiga borib biror narsani yoritishni tashkil etish. Albatta, hozir muxbirlarimiz juda yaxshi ishlashyapti. O'sha sog'ayib ketayotgan masalan, hamyurtlarimiz koronavirusdan sog'ayib ketayotgan hamyurtlarimiz haqida chiroyli reportajlar tayyorlanyapti yoki ularni davolayotgan vrachlar haqida juda yaxshi syujetlar, materiallar tayyorlanyapti. Albatta, bu tahsinga loyiq. Endi biz axborot berishdan oldin albatta o'sha tayyorgarlik jarayoniga nihoyatda jiddiy e'tibor berishimiz kerak. Albatta, birinchi navbatda biz kutubxonalardagi, ya'ni yaqinda chiqqan kitoblar bilan tanishishimizni men tavsiya qilgan bo'lardim. Nazariy bo'ladim yoki siyosiy mavzudagi kitoblar bilan alohida tanishishimiz kerak. Ikkinchisi, bu ommaviy axborot vositalarida bugungi kunda bo'layotgan voqea hodisalardan albatta xabardor bo'lishimiz kerak. Nima uchun? Chunki biz o'zimizga tegishli bo'lgan ma'lum bir voqea haqida muxbirlarni oldiga chiqishga harakat qilamiz. Lekin o'sha kuni ertalab umuman bizga shu paytgacha ma'lum bo'lmagan va qolaversa bizni faoliyatimizga taalluqli bo'lmagan voqea sodir bo'lgan bo'lishi mumkin. Va siz muxbirni oldiga chiqdingizmi? O'sha paytda muxbirlar ko'pincha masalan bilishadi, masalan bugun boshqacharoq voqea bo'ldi va siz aytayotgan narsalardan ham muhimroq voqea bo'ldi. O'sha nuqtai nazardan biz har doim har qanaqa tadbirga borishimizdan oldin o'sha kuni ertalabdan ommaviy axborot vositalarini, internet xabarlarini yoki ijtimoiy tarmoqlardagi xabarlarni bevosita kuzatib borishimiz kerak. Chunki muxbirlar o'sha kungi voqealar haqida ham bizga savol berishlari mumkin va biz bunga tayyor bo'lib turishimiz kerak bo'ladi. Endi internetlardan albatta, ijtimoiy tarmoqlardan foydalanishimiz kerak va hattoki o'sha mutaxassislar, g'arb mutaxassislari aytishadiki, turli gossiplardan ham biz xabardor bo'lishimiz kerak. Ya'ni gossiplar degani turli xil masalan fake xabarlar tarqalayotgan bo'lishi mumkin. Noto'g'ri xabarlar tarqalayotgan bo'lishi mumkin. Aytmoqchi, yaqinda o'sha oldingi ma'ruzalarimizdan bittasida biz fake xabarlar haqida alohida gaplashgandik. Hozir yaxshi saytlar ochilyapti. Telegram kanali ochildi, antifake.uz degan. Bularni ham kuzatib borish menimcha foydadan xoli bo'lmaydi. Endi bugungi suhbatimizning ikkinchi asosiy mavzusi bu shablon mavzularga qiziqtirish jurnalistlarni. Bunda nimaga e'tibor berishimiz kerak? Albatta, biz rasmiy tashkilotda ishlaymiz, partiya vakilimiz, korxona vakilimiz va hokazo kompaniya vakilimiz. Lekin biz yil davomida oldindan rejalashtirilgan tadbirlarimizga muxbirlarni qanday qiziqtirishimiz mumkin? Kengaytirilgan yig'ilishlar,
chorak yakunlari degan gaplar albatta eskirdi. Bunga hozirgi jurnalistlarni, zamonaviy jurnalistlarni qiziqtirish ancha murakkab. O'shaning uchun men taklif qilgan bo'lardimki, o'sha davr mobaynida chorak bo'ladimi, yarim yillik davomida bo'ladimi, bizni tashkilotimiz yoki partiyamiz amalga oshirayotgan yangi bir tashabbuslarni, ilgari surayotgan tashabbuslari yoki qilinayotgan ishlari haqidagi ma'lumotni birinchi planga olib chiqishimiz kerak. O'shandagina jurnalistlar demak bizni tarqatayotgan informatsiyamizga e'tibor berishlari mumkin bo'ladi. Va eng muhimi bizni bugungi suhbatimizni yakunlashdan oldin men bitta narsani aytmoqchi edim. Kamroq so'z ishlatib ko'proq ma'no berishga harakat qilishimiz kerak. Buning ham sababi bor. Chunki bugungi muxbirlar va ulardan keyin o'sha o'qiydigan auditoriyamizdagi o'quvchilarni vaqtlari juda ham kam. Buni albatta inobatga olishimiz kerak. Ya'ni matnlarimiz qisqaroq va uni ichidagi mazmun yoki biz tarqatayotgan axborotni salohiyatiga, uni tosh bosishiga ko'proq e'tibor berishimiz kerak. O'shanda biz ko'zlangan maqsadga erishimiz mumkin bo'ladi. Yana bitta narsani aytib o'tmoqchi edim. Statistik ma'lumotlar haqida o'sha Benjamin Disraelining bitta fikri bilan gapimni yakunlamoqchiman. U aytadiki, dunyoda 3 xil yolg'on bo'ladi. Bu statistika, yolg'on va uchinchisi o'ta yolg'on. Biz albatta o'zimizni matnlarimizda statistika bilan statistikadan ko'proq foydalanishimiz mumkin. Lekin uni ham me'yorda ishlatishimiz kerak. Chunki ko'p material berish haddan ziyod matnimizni og'irlashtirib yuborish ham biz kutgan natijani bermasligi mumkin. Chunki bu hozirgi odamlarni psixologiyasidan, ularni hozirgi kundagi ruhiyati bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Va partiya vakili yoki o'sha rasmiy tashkilot vakili, kompaniya vakili bo'ladimi? Albatta, ommaviy axborot vositalariga chiqishdan oldin u kimga intervyu beryapti? Misol uchun, telejurnalistgami yoki radio jurnalistgami, gazeta jurnalgami, internetgami yoki blogerga suhbatga boryaptimi? Buni oldindan tayyorgarlik ko'rish kerak va bunga alohida o'zini aspektlariga e'tibor berish kerak. O'sha televideniya bo'ladigan bo'lsa, albatta kiyadigan kiyimiga, boshqa joyga bo'lsa, masalan, gazetaga bo'ladigan bo'lsa, matnga ko'proq urg'u berish kerak, unda ko'proq analiz berish kerak, tahliliy materiallarni berish kerak va hokazo. O'ylaymanki, ommaviy axborot vositalari haqida materiallar tayyorlash haqidagi suhbatimizni biz atroflicha gaplashib oldik. Agar savollar bo'lsa, ijtimoiy tarmoqlar orqali men ularga javob berishga tayyorman. Xayr, salomat bo'linglar.